mavsumida erta kun botishi, yog'ingarchilikning ko'payishi, quyuq tuman tushishi avtomashina boshqaruvidagi haydovchilar uchun yo'l va undagi piyodalarning ko'rinishini cheklashi mumkin. Maktabdan qaytayotgan bolalarning xavfsizligini ta'minlash, ular bilan bog'liq ko'ngilsiz hodisalarni oldin olish va haydovchilarning hushyorligini oshirish maqsadida Namangan viloyati Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan maktab o'quvchilarining sumkalariga nur qaytarish xususiyatiga ega bo'lgan maxsus vositalar yopishtirilmoqda. Ushbu vositalardan tarqalayotgan nur tumanli va qorong'u vaqtda haydovchining diqqatini tortishga va yo'lni kesib o'tayotgan o'quvchining xavfsizligini ta'minlashga yordam beradi. Inspektorlar maktablar atrofidagi chorrahalarda o'qishdan uyga qaytayotgan bolajonlarni to'xtatib, ularning sumkalariga nur qaytaruvchi vositalarni o'rnatishdi va yo'llardan kesib o'tishda qoidalarga rioya etgan holda harakatlanish borasida tushuntirishlar berishdi. Qish mavsumida kunlarning qisqarishi, ko'rinish cheklanishi munosabati bilan o'quvchilarning xavfsizligini ta'minlash maqsadida ularning sumkalariga nur qaytarish vositalari o'rnatildi. Mazkur tadbir yetarlicha ko'rinmaslik sharoitida bolalarning haydovchilar tomonidan o'z vaqtida payqab olishlari va harakat ishtirokchilarining xavfsiz harakatlanishiga qulaylik yaratish maqsadida tashkil etildi. Bolalar bilan bog'liq ko'ngilsiz hodisalarni oldini olish borasidagi amaliy ishlar viloyatning barcha hududlarida olib borilmoqda.